Qo'lingiz qaltiraydimi? iPhone'ning stabilizatori ham sizga yordam bermayaptimi? Unda sizga DJI Osmo Mobile 3 smartfon uchun stabilizator yordam beradi. Bugun bizda combo versiyasi. Keling ochib ko'ramiz. Начинаем заново. Aytib o'tishim kerak, bu Osmo Mobile 3 ning oddiy versiyasi ham bor. Bizda bugun kombosi. Hop, komplektida bizda mana bunday futlar, bu combo versiyasi ichidan chiqadigan aksessuar. Ochamiz. Bu bizda bu yerda stabilizatorning o'zi, u bilan sal keyinroq gaplashamiz. Futlar esa juda ham qattiq, ya'ni agarda siz uni yerga tushirib yuboradigan bo'lsangiz, stabilizatorga hech narsa qilmaydi. Qo'shimchasiga, menimcha bu yerda stabilizator uchun USB Type-C kabeli. Tripod mana bunday. Bu ham combo versiya uchun oddiy versiyasida bu narsa sizda chiqmaydi. Tripod oyoqlari uchun yumshoq yostiqchalar. Brilok va hamchisi narsa ko'p. Va mana bunday qopcha. Ham tripod va shu paytning o'zida monopod rolini o'ynaydigan mana bunday rukoyatka ochamiz. Va eng asosiysi ushbu stabilizatorni ishlatish uchun sizlarga DJI Memo ilovasi kerak bo'ladi. Ushbu stabilizatorni qanday ishlatish bo'yicha video tutorial kerakmi? Unda like'larni bosib, izohlarni portlatib yuboramiz.